Tashakkur. Demak, hammamiz orzu qilib kutyapmiz. Ajoyib san'atkor, so'z ustasi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Obidjon Asomovni sahnaga taklif etamiz. Marhamat ustoz. Bugun ishqilib yotadigan bo'lib kelganmisizlar? Mana shu konsertlarda sahnaga chiqamiz. Respublikamizni bo'ylab yuramiz. Mana kecha kechqurun men Qarshida edim. Bugun Buxorodaman, ertaga Toshkentda. Endinga xudo xolasa Andijonda. Shunaqa yuraveramiz. Ishimiz shunaqa. Bir oy yo'lib ketibman Moskvada. Toshkentga kelsam 13 yashar o'g'lim chiqib olib, "Amaki, sizga kim kerak?" deydi. Aytib, "Dadayman" dedim. Eshitib chiqib qolar ekan. Endi sizlar hech xafa bo'lmanglar. Masalan, biz Buxoroda bo'lib qoldik. Poytaxt Toshkent. Buxorodan ancha yo'l, samolyotda 1 soat 20 minut. Sizlar xursand bo'linglar shu Buxoroda yashayotganlarga. Men masalan, agar shu yerda bitta yaxshi hovli olib bersanglar, ko'chib kelardim Buxoroga, o'ylang agar. Juda charchadim Toshkentdan. Bilasizlar nimaga? Toshkent, yo xudo. Sekinroq ya. Kansit bo'lyapti. Yana patog'aga borib yurmaydik. G'alati tashadi o'zini. Tovba qildim. Buni tushganini ko'rib, menga bir voqea esimga tushdi. Bir marta shu saroyga kelganda aytib beruvdim. Endi saroy kichikroqda. Toshkentda Xalqlar do'stligi saroyi bor, hozir Istiqlol deb nomini o'zgartirishdi. U saroy bunga bir 4 ta keladi-da, katta. Bu yerga 1000 ta odam sig'sa, Istiqlol saroyiga 4200 ta odam sig'adi. Endi bu yerda balkondagilardan so'radim, "Meni ko'ryapsizlarmi?" "Ko'ryapmiz" deyshti. Toshkentda ko'rmaydi-da. Uzoqda juda ham, tepada. Maktabga kelib olsam, chetga umuman ko'rinmayman. Bir bechara endi shu Obidni ko'raman deb shunaqasi kelaveribdi, kelaveribdi, kelaveribdi. Qani o'zi qani? Gup etib tushib ketib qopti pastga. Voy! 4000 ta odam Obid kerak emas, o'shaqa qaradi hamma. Obid turibdi sahnada, hech kim itga ham kerak emas Obid. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Endi nima bo'ldi? Ha, o'ynashi bilan tushgan ekan konsertga, xotini bilib qopti shekilli. Janjal bo'lyapti. Ana milisa ham keldi, qarang. Milisa kelib, "Tarqalinglar! Tarqalinglar! Nima bo'lyapti bu yerda?" Haligi tushgan joyi bo'sh ekan. Shunday tushib, shunday o'tirib qopti. Milisa deganlar, "Nima bo'lyapti siz?" "Bilmayman aka, men xos tepadan tushdim o'zim." Shunga o'xshab, bu ham gup etib tushib ketdi. Men boshlayotgan gapim Toshkent bir paytlar non shahri bo'lgan, kinolarda ko'rgansizlar. Urush paytida nemislar bilan urushayotgan, fashistlar bilan urushayotgan paytda O'zbekiston boqqan Sovet jangchilari o'sha davrda non bilan Toshkent poytaxt non shahri. Toshkent go'rit xlebniy deyishgan. Keyin Toshkent do'stlik shahri bo'ldi. Toshkent go'rit drujbi. Hozir Toshkent qanaqa shahar desa, men aytamanki, hozir Toshkent ashulachilar shahri. Ashulachilar shahri. 6,5 million Toshkent aholisiga 7,5 million ashulachi. Tiqilib ketdi ashulachi. Tosh otsiz, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artistni boshiga tushadi. Shunaqa ko'pda ashulachi. Ilgari har joydan bitta-bitta bo'lardi. Andijondan Sherali Jo'rayev, Toshkentdan G'ulomjon Yoqubov, Namangandan Kamoliddin Rahimov, Buxorodan Ahmadjon Shukurov, Xorazmdan Ortiq Otajonov, Turkmanistondan Bobomurod Xondan. Ayollardan bir dona ashulachi Olmaxon Hayitova. Abush. Boshqa artist yo'q edi. Hozir ayollarni o'zi bosib tashladi. Yulduz, Umida, Dilpuza, Mavluda, Mahbuza, Rano, Allo, Shahlolla, Shahrizoda, Shahzoda, Ozoda, Sayora, Sivara, Sarvara, Varvara, Shalvara, Klara, Nigina, Sagina, Sabrina, Yasmina, Jasmina, Mina, Bomba, Dinamit. Bu hammasi emas. Men yarimidan ko'pini tanimayman. Dahshat ashulachilar bor. Voy, qo'rqib ketasiz. Bittasi chiqib ashulayapti. Sizlar ham eshitgandirsizlar, bu yoqqa ham yetib kelgandir. Ah, ko'ylagi qorashimda. Uchrashuv bor peshinda deydi. Jin nima u? Oq ko'ynak qorashimda, uchrashuv bor peshinda. Men qolganini aytdim. Oq ko'ynak qora tursuvda, uchrashuv bor chorsuvda. Qiziqda, bir yigit chiqdi. Men uni she'r o'qiyapti deb o'ylab, ashula aytayotgan ekan. Bunday o'tirib olgan. O'tirib olib, "Men sizlarga oldi bitta gap aytaman. Men bitta qizni yaxshi ko'rib qoldim, uni ketidan yurdim-da. Uyga borib eshigini tagiga yotib oldim-da bir hafta.
Bunu başka eşiği bırakayım, yağdan çıkıyor, yerine teyip getirdi. Yar yar ey, yar yar ey. Aşı öyle mi şu? Bir tanesi çıkma gel. Çoğaçı uzun. Ayol yok şiit. Bana sanki o şakayıp. Bana sanki o şakay. Kanaka şöyle bu. Yerteler 11'de kanaka kayıp. Bir de tam iketken çıktı. Vahşi tam yok da girişi yok. Beni yarım kiçkinedir. Derçesinden kıçkıradır dedi. Yarı kiçkineyken ben deyim o şekilde. Derçe degeni fortişke. Fortişke katta buladı, tuvalette buladı. Uşakta oturup kıçkırarken koçadan erkeğiyle otursa. Kana kaç öyle bu? Bunlar çıkamaz kesel. Bunlar davalı işkereyip de cinni hanaga barıp. Azad Bey, Nazar Bey kipi yakışık orasılam? Şu bulayım sakamaz. Taçlı kesel, aşırıları kalatı. Çayın koçalar, çayın çayın koçalar. Asbelden yürü, asbelden yürü. Çayın koçalarını mı kılasa? Hani, Rayhan senge uylanemen, koşengemiz bağ buladı, dedi. Bence Azad tam inkitken mi? Ha, koşenge bağda bu se. Bağın atrafı açığı buladı. Otken kitkele tamışakalı yatadım, sağlık azdaki. Ne makale yapsınlar Rayhan bile? Cibbosu, dört kütadı mı? Kalkış öyle bu. Ula hemen sağamaz. Doğrusu. Azad Bey, Nazar Bey kip 17 gün kanser verdi o şey sarayda. 17 gün ayolla çüştü. Rostanam yakış görürsünler mi kızlar şu Azad Bey'in? Ne mesele yakış görürsünler? Kap, kara bir kırgız gökşeken böyle bu ise. Oturuş, Azad! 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 Ne mesele Azad? Haydi ben bizi ayolla diyeyim, fukus komaptı diyeyim, hafif şey. Ne olsun çoğuluyum ben de, erkek kişi kiçkine basıyorum, simpatik ne basıyor değil mi bundan? Hazır şuna kaza var, o ziz, mahtemesiz, iten mahtemiydi. 17 gün kanser verdi Azad Bey, 17 gün zal tuğla ayol, erkeği yok, fakat ayolla oturttu. Ben kayıl koganım, erkeğlerimiz, bana deyiz. Bu haradan cönetken, hatırını var, yakal Azad, kanserini kor. Samarkand'dan cönetken, Toshkent'in hamısı hatınını cönetken, kanserdiken, hatınla Azad skoru yaptı. Erkekler çayhanede, yaşa Azad. Ne umreyim zabısın Azad. Sen uyağda Azad, biz bir uyağda Azad. Kuyu töldürüp, kuyu töldürüp, he umreyim zabısın. Bir yıl koymuyorsan mı kanserd? Her günü cönetme kendi ahmet. Kulağı dinç mısı buldu. Doğrusu. O erkeğine Azad gireyim, erkeğine çayhane gireyim, meyşet gireyim. Şimdi şu gibi şiddet kasını, bu sanatkarlarımız, o ziyetmeken de hamısı, yani ki karımdaş uruğunu koşuvalı yaptı. Siz yapsınlar mı? Bir gene yok. Yıldız Osmanova, ozu Türkiye'de. Kızı çıktı, Nilüfer Osmanova. Uyanma şuleçi. Hayrıla lütfullayıp, oğlunu koşuvaldı. Nadir lütfullayıp, uyanma şuleçi. Hasan Recep'in oğlu, Aziz Recep'i, uyanma şuleçi. Orta atıcı anıp oğulları, ciğerleri, nevarası uyudu ki vırt ses yemeş ileç. Roşan Kamil'im, oğlu yaş ileç, kurduyla mı? Farruh Kamil'im, inselerim katıp gitti. Otobola bir de kızı gitten yürüttü. Kesel bu lan. Soğamaz. Doğrusu. Ya galeti değil. Yeni karay, çet el artistleri bilen, biz Uzbek aşuleçilerin ne mi farkı var? Naitemen çet el aşuleçileri kımmet. Biz hani Uzbek aşuleçilerimiz arzon, Xitoyga bonliga o'xshaydi. Su tekinde arzon, mishanchu ko'p. Ya Amerika'da Michael Jackson degan aşuleçi ölüp kaldı. Xudo rahmet etsin, musulmonchilikni qabul qilgan ekan. Amerika, 3 ay komdi Michael Jackson. Bitta artisti ya, u ham yetmaganday, duhi chiqardi Michael Jackson. Ayollar, kızlar, sizler için telaş, atlık kayam yok. $500 duradı. Duhi Michael Jackson. Uzbeğini pulga eğlendirseniz, 1 million somga eriz duhi haberadı, pişt pişt kısayız, Michael Jackson'ı hiti çıkadı. Telaş, yok. Madonna diken aşulaçısı duhi çıkardı. Madonna, $500. Whitney Houston diken aşulaçı $300 ge duhi çıkardı. Whitney diken. Leonardo DiCaprio degan artisti bor, Titanic degan kinoda o'ynagan, u falakatam duhi chiqardi.
o'zining nomiga dekabr yo'q deb palakat. $500 Rossiyada Alla Pugachova degan ashulachi kamper 64 ga chiqqan. Alla degan duxiy chiqardi $300. Bizani ashulachilar nima chiqaryapti? Bular qurt ham chiqarayotgani yo'q. Hech kim olmaydi-da, kim oladi? Masalan, duxiy ortiq otajonib. Sevarmi deylar ayollar? Pisht pisht qilsangiz ortiq ekanmiki deb tursa. Eringiz keladi. Sendan nimaga ortiq otajonib kelyapti? Buyoqqa yurchi deydi. Yoki duxiy Sherali Jo'rayev. Voy. Yoki tualetnaya vada Ravshan Komilov. Mana Ozodbekni yaxshi ko'ramiz do'stlar. Ozodbek Nazarbekov degan duxiy chiqsa olarmi deylar, to'g'risi? Qizlar olarmi deylar? Ha? Voy. Bilasizmi undan qanaqa hit chiqadi? Gapingizni qarang. Olaman deydi. Uyingizga olib beraman Ozodni o'zini. Duxiysini nima qilasiz? Ozodni nomiga duxiy chiqarib bo'lmaydi. Ozodni nomiga kir sovun chiqarish mumkin. Kir sovun Ozodbek. Mayli, siz juda yaxshi ko'rar ekansiz, atir sovun, atir sovun. Ozoda Nursaidova nomiga duxiy chiqarib bo'ladimi? Duxiy Ozoda Nursaidova. 18 so'm 25 ting. Ozodani nomiga kir yuvadigan parashok chiqarish mumkin. Taytni o'rniga Ozoda top-toza quyuvat. Dezodorant Sardor Rahimxon. Pisht, pisht. Qo'ltig'ini tegib sepishdan oyog'iga yaramaydi. To'g'risi, ana bir ashulachilar chiqqan. Oybek bilan Nigora. Bilasizlarmi? Shular nomiga duxiy chiqarsa olamiz deylar. Qo'ysangiz-chi. Oybek Nigoraning nomiga shampun chiqarsa bo'ladi, shampun. Ha? Shampun Oybek i Nigora, dva v odnom. Yaxshi-ku. Yo, men o'zimni ham chetda olib qo'yayotganmi? Masalan, duxiy Obid Asonov. Itam olmaydi. Chirib ketadi magazinda. O'zim ham olmayman. Kerak emas. Shunaqa duxiy, men o'zim bilaman, hidim qanaqaligini. Mani nomimga dixlofos chiqarsa bo'ladi, dixlofos. Pashsha o'ldiradigan. Xotin eriga yetsa, dadasi Obidni berib turing, oshxonada tarakan ko'payib ketibdi. Obidni boshini bosib, Obid tarakan o'ldiryapti. To'g'risi, endi arzon bizda, nima qilamiz? Mishmish ko'p, artistlar to'g'risida. Obid Ason peshtdinglarmi? Ha! Chochini bo'yar ekan. Kim etdi bu gapni? O'zimmi chochim xudoga shukr, o'zi qora zavoddan shunaqa chiqqan, nima qilay endi? Yildiz Usmonova, eshitdinglarmi Yildiz Usmonovani? Tug'ibdi. Eshitdinglarmi? Voy, Buxoroga kimadim bu gap? Keldimi? Kim biladi, tug'dimi, tug'madimi? Ana tug'di, billa tuqqanlar gapiryapti. Siz yonidagi palatada yotibmidingiz Turkiyada? Tochni aytyapti mana, tug'ibdi. Ha, tug'gan. O'g'il tug'ibdi. Turkiyada eng dahshati o'g'lini abdi xuddi Obid Asonov o'zmish. Men pirichom. Men Moskvada yuruvdim вообще. Jinnimi bu odamlar? Ozodbek Nazarbekov qamalibdi. Ha kecha to'yda birga edik. Bo'lishi mumkin. Qamoqdan chiqib ashula yetib qaytib kirib ketayotganmish. Topgan pulini turmani nachalligi bilan ikkiga bo'layotganmish. Qattan topadi odamlar bunaqa gap. Gulsanam Mamazoitovani bilasizlar. Erdan ajrashibdi. Ajrashibdi. Nimaga desam, qo'shnim xotinlar aytibdi. Voy, qiz tug'gan ekan, eri menga qiz kerak emas deb qo'yib yuboribdi. Voy, bechora Gulsanam, ersiz qolib ketdimi? Yo. G'ulamjon Yoqubov poylab turgan ekan, shart o'ylamayapti. Yana qo'shib qo'yishadi. G'ulam xotinboz. Men aytdim, g'ulam xotinboz emas, xotinlar g'ulamboz. G'ulam aka dayib yo'q. G'ulam akani birinchi ashulasiga raqsga tushgan raqqosalar hozir uyida tushgan chichini sanab o'tiribdi. G'ulam aka hali ham ashula aytadi, qoyil qolish kerak. Mavluda Asalxo'jayevani yaxshi ko'rasizlarmi? Mana bolnitsada yotibdi hozir bechora. Ha, kasal, borib ko'rib kelinglar Toshkentga. Yosharaman deb ayol kishida yuzini torttiribdi. Ayollar biladi, Toshkentda shunaqa doktorlar bor. $500 pul bersangiz, yuzingizdagi hamma ortiqcha terini yig'ishtirib, tomog'ini tegiga tiqib tikib qo'yadi. Mavluda $500 emas, $1000 beribdi. Yaxshilab torting debdi. Doktori kayfi bor ekan. Vobshim tortib yuboribdi. Jo, nimaga xursand bo'lasiz, ayollar? Ko'zini teshigi og'ziga to'rkib qopti. Bu qanaqa ashula aytadi? Voy, sizlarga xursandchilik bo'lsa, qotib o'tiribsizlar. Birov o'laydi desa, birov kuladi. Ko'ra olmaysizlar-da bir-biringlarni. Ayollar mana shunaqa qilmas. Sayyora Qoziyevani eshitdinglarmi? Voy, yosharib ketibdi-yu. Televizorda o'zi yosh bo'lib chiqdi. Sapsim yosharib ketibdi.
yoshartiradigan dori ichayotgan ekan, qog'ozini o'qimasdan hammasini bitta qichib yuborgan ekan, pishoq bog'chaga chiqayotganmish. Eng dahshati er olib chiqayotganmish. Topshiriboring detdomga desa yo'q debdi. Nega desa, yo'q, qancha pulga uylanganman, katta qilsam o'zim boshqatdan uylanaman debdi. Ana hammasi yolg'on, birortasiga ishonmanglar, bo'lmagan gap. Masalan, gapda rost gap aytaman. Moskvada boya aytdim, bir oyog'im ushoqda, ko'p boraman Rossiyaga. Shu Moskvada Maksim Galkin degan qiziqchi bor, bilasizlar-a? Ha, kto xochit stati millionerim degan ko'rsatuvni olib borardi. Ana ledniковый periodlarni olib boradi bir narsalarni. Zo'r san'atkor, 29 yashar shu Maksim Galkin, naqd 64 yoshga chiqqan Alla Borisovna Pugachovaga uylandi. Men aytdim, "Molodets, bobladin." Chunki kampir pishib turibdi. Erta-perta bu dunyo bilan xayrlashadi. Zato hamma puli shu yigitga qoladi. O'zi men Rossiyaga qatnayotganim, men uylanmoqchi edim o'sha kampirga. Palakat, malinki deganmish. Qattan bildingsan, malinkimi, balshoymi o'la. Jahlim chiqdi. Endi o'zim Toshkentda uylana olmayman, quda andaliman, qizlarimni uzatdim, uyat bo'ladi endi qudalan oldida yana uylansam. Lekin yo'lini topdim. Haligi qizlarimiz yaxshi ko'radigan ashulachi bor, Sardor Rahimxon. O'sha uylanmagan ekan. Men aytdim, Sardor, pullik ish bor, nima qilaman dedi. Uylanasan dedim. Kimga dedi? Olmaxon Hayitovaga dedim. Sizlar kulaslay, u kishida ham pul ko'p. Men Olmaxon opaga tam beraman. 70 dan oshdi, babushka. Lekin tor chalib ashulayapti. Mana Rustamjon chiqyapti qupquruq. Bu torni ko'tara olmaydi. Qaysi erkak ashulachi tor chalyapti? Menga aytinglar. Samarqandda Olmaxon opa ashulayapti. Tor haligi yog'ochdan yasalgan instrument 8 kilo. Torni chalib, "Gel-gel, ha, kelandi. Gel-gel, ha, kelat." Qo'yotib kelgan joydan. G'iyos Boytoyev kirib keldi. Mo'ylovi bilan hech bala yo'q. Aytib, "G'iyos Boytoyev, Olmaxon opa ko'targan torni siz ko'tara olmaysizmi?" desam, "G'iyos Boytoyev g'alati gap gapirdi. Aytaveringmi?" Qapa bo'lsanglar ayollar, g'iyos qarg'aysizlar, mana emas. Nimaga? Olmaxon opa ko'targan torni siz ko'tara olmaysiz desam, g'iyos Boytoyev, "Endi Abid aka, Olmaxon opaga tor ko'tarish udobniyda. Bizga ne udobniyda?" dedi. Mana kimdir tushundi. Toqaydi. Yo, o'ylab qarasam, rostdan ham g'iyosga ne udobniy? Ha, u teksu randalangan taxtaga o'xshaydi. Torni qayerga qo'yadi bechara? Olmaxon opada? Ikkita tor sig'adigan joy bor. To'g'risida. O'shaning uchun biz artistlarimizga oson emas. Endi men yana ayollarni maqtamoqchiman, hamma sohada oldinga o'tib ketyapsizlar. Mana ertaga Xudo xolasa 15 kundan keyin yangi yil kiradi. Men endi hozirdan sizlarni tabriklab qo'yaman, chunki 15 kundan keyin men ham o'zbekman, uyda o'tiraman, Toshkentda bola-chaqam bilan yangi yil kutaman. Yangi yil g'alati bayram. Shu yangi yilda nuqul televizorni qo'yib o'tiraman, chet elni ko'rsatadi. Ko'rganmisizlar? Har bir millat yangi yilni g'alati kutadi. Masalan, italyanlar yangi yil kuni uyida ko'ziga nima yoqmasa, derazadan o'tirar ekan pastga. Televizorlarni o'tvaryapti. Video magnitofonlarni, gilamlarni aytaman, o'sha yerda yursak, "Oting, aka, oting. G'alati nima oting, to'rt kishi poylab turibmiz. Tashang, olib ketamiz Buxoroga, oting." To'g'risida. Hindlar sog'amas, o'zi yalangoyoq. Yangi yil kuni hammasi bir-birini ustiga kraska separ ekan, kraska. Uni qanaqa yuvasan, durrak? Hindistonda himska yo'q. Eng dahshati, men mazza qilganim, o'ris millati bosin ichadi. Vodka, selyotka, всё. O'zbek qanaqa kutadi o'zbek, mana Buxoroda qanaqa kutasizlar yangi yil? O'zbek hamma yerda, Toshkentda ham, Buxoroda ham bir xil biz. O'zbek to'yib ovqat yesa o'sha yangi yil. Qama ovqatni tayyor qilib qo'yadi. Soatga qarab, hozir tema, tema. Pantaga tegma. 12da ichasan. Daringa la'nat, tegma Coca-Cola'ga. Ha, 11 bo'ldi, bir soat chida. Bola chidaydi, bu xurrang tortib yuboradi. Biz Coca-Cola bilan Fantani kelasi yangi yilga olib qo'yamiz. O'zbek bizda. Biz yangi yil kerakmi? Qorin to'ysa bo'ldi. Ay, yangi yil. To'yib ovqat yeymiz. Toshkentda norin degan ovqat bor. Buxoroda norin qiladimi, qilmaydimi? Voy, qilmanglar, shunaqa azob ovqat. Avval xamir qilasiz, uni yupqa qilib yoyasiz, uni qaynatasiz xamirni qazilik suvda. Qazini to'g'raysiz, go'shtni to'g'raysiz, xamirni to'g'raysiz.
bir-biriga aralashtirasiz, piyoz to'g'raysiz, murch bilan o'ldirasiz, aralashtirasiz. Keyin tayyor bo'lgan norni dastog'onga qo'yasiz. Bolalar, dada, norni teba. 12 deysan. Aytaman, qozoq mana deysiz, go'sht pishiradi, xamir pishiradi, qop yetib yedi bo'ldi. Barib qozonga kiradi-yu. Endi televizorni ko'rib o'tirsam, italyanlar televizor otyapti. Video magnetofonlar otyapti, DVD'lar otyapti. Men aytdim, "Obid Asomovdan kambag'al emas. 2 etajli imoratim bor, Xudoga shukr, boshidan bor Mercedes." Xotin dedim, "Qo'shinlarga o'zimizni kimligimizni ko'rsatib qo'yamiz. Qidir, kerak emas narsani top. Otamiz derazadan." Ertalab 5 gacha qidirdik, kerak emas narsa yo'q. Hamma kerak, hamma narsa kerak o'zbekka. Eski kalish topdim, mana shunday, buvimizdan qolgan. 11-inchi nasib ber. Menga paraxot o'kalish. Tashavoraylik desam, "Teymay! Ne yiysanmi kalishni nima qilasan? Kerak. Nimaga kerak? Tashcha o'ldiradigan yasaymiz." Bu Obid Asom xotin aytibdi. Voy dahshat. Chulki bir qop ayollar kechirasizlar, sizlarni jenski chulkinglar turibdi. Aytib tashavor qo'shinlar ko'rsin Obid chulkinglarni ko'chada. Xotinini chulkinglarni tasha. Teymang. Nima qilasan chulkingni? Piyoz saqlaymiz. Buxoroda ham chulkida piyoz saqlaydimi? Voy men bilmas ekanman, saqlamaylar, yomon bo'lar ekan. Bir o'rtog'im ikkiga mehmonga bordim, domda turar ekan 7-chi qavatda. Balkonga sigaret chekkani chiqsam, chulkining ichiga piyoz solib qo'yishibdi. Aytib, "Voy, piyoz bitsa?" Kelini chiqdi, "Ha, aka, mana chulkim. O'tgan kuni yirtilib ketdi, piyoz solib qo'ydim." Aytib, "Hozir sho'rva ichdik, manti yedik. Piyoz chulkidan chiqmadi?" Ha dedi, aytdim o'shaning uchun cho'rvani hidlari. Yevordik zaharimizga, burnini ushlab turib. Yo, sizlar kulasizlar. Mana Buxoroda uzum yetishmaydi, men bilaman. Buxoroda barra go'sh bor, qorako'l bor, uzum yo'q. Uzum O'zbekiston bo'yicha 6 ariq degan joyda bo'ladi, Farg'onada. Nimaga Toshkentda mana uyimda ham uzum bor, lekin sentyabrgacha qolmaydi. Chumchuqlar keladi, bittada xudoyi qilib yeb ketadi. Uzum qolmaydi. Nimaga Farg'onaning uzumi martgacha sotiladi Toshkentda. Yoz chiqquncha uzum sotadi. Yangi yil kuni 1 kilosi 50 ming so'mga chiqadi uzumni. Nimaga ularni uzumi turadi, bizni uzum turmaydi desam, Farg'onani ayollar rasa qilyak. Ular uzum pishayotganda o'zini jenski chulkilarni pisht-pisht qirqib, erini eski naskilarni uchini olib tashab, uzumga pisht-pisht-pisht kiygizib chiqar ekan. Ana chumchuq u uzumni bekitgani uchun emas, hidini o'ziga 18 km narida yuradi. Biz uni Toshkentda qishi bilan yeb chiqamiz. G'alati. Va hech baklashka degan narsani bilasanmi? Baklashka. Ikki qop baklashka turibdi, aytdim, "Tashaylik derazadan, qo'shinlar ko'rsin, obitni qancha limonad, gaz suv, fanta ichishini. Teymang, baklashka kerak." Nima qilasan, yiysanmi baklashkani? Tepasini olib tashab, xaladesh solib ag'darsa, gulli bo'lib tushar ekan. U yig'ilgan baklashkaga Toshkent shahriga 3 kun xaladesh qilib bersa bo'ladi. Lampochka, kuygan lampochkani yig'ib qo'yibdi. Kim yig'adi Buxoroda kuygan lampochkani? Tashash kerak-ku musorga. Otvor, qo'shinlar ko'rsin. Obid uyida qancha lampochka kuyganini. Teymang, nima qilasan? Mani xotinim rosa aqlli ekan. Ayollar, yozib olinglar, konspekt qilib, tekinga o'rgatib ketaman. Sizdan deydi, biror marta so'radimmi lampochkaga pul bering deb. Har kuni 3-4 ta lampochka kuyadi. Rostdan ham 1 yil davomida biror marta lampochkaga pul so'ramapti. Xo'p, nima qilasan desam, o'rganib olinglar ayollar. Mehmonga ko'p boramiz. Er-xotin sumkachasiga ikkita-ikkita kuygan lampochkani sovib olar ekan. Ana deyotgan xuddi shu ish qiladi shu. Sizlarda ham bor ekan, o'sha bildilar ular nima ish bo'layotganini. Deyotibdi. Sizlarda ham bor aqlli ayollar. Kuygan lampochkani olib, ayollar bilasizlar, birpas o'tirgandan keyin anaqa men bir aylanib kelay, havo olib deyladi-ku, kichkina xonaga kiriladi. O'tta lampochka boshida yonib turibdi, pas. Dastirmor bilan yechiladi, sumkaga solinadi, kuygani pisht-pisht burab qo'yiladi. Ko'chaga chiqib uy egasiga lampochkalar kuyib qopdi, almashtirib qo'yinglar iltimos. Qarang, ayollarni kallasini, butunligini. Xullas, uyni qidirib, kerak emas narsa topolmadim. Aytdim, "Bu uyda kerak emas narsa bormi?" desam, "Keliningiz bor" dedi. Nima desam? Siz, men. Menki ortiqcha ekanman uyda. 2-chi qavatda derazasini ochdim. Padaraga lanat, buna hayot talvida. Bollarni o'zing boqasan, xayr, jonga tegdi. Shuna sakrayman desam, yugurib kelib bechora oyog'imdan quchoqlab oldi. "Dadasi to'xtang!
Aytdim, har tugir aqli kirdi. Nima edi? Shunday turib turing, qimirlamang. Turibman patakonnida. Bir payt oshxonaga kirib, chelak ko'tarib chiqyapti. Ha, siz adas pastga tushib ketyapsiz-ku. Ha, shu musorni olib tushib keting, iltimos. Baribir yaxshi ko'raman. Nimaga? Bolalarimning onasi. Vobshe bizni o'zbek ayollarga haykal qo'yish kerak. Sizlar tekindan tekinga tug'rasizlar. Rossiyada ayollar pulga tug'yapti hozir. 350 000 rubl to'laydi. O'shanda ham Вася, нам одного ребенка хватит. У меня фигура портится. Маша, государство деньги обещает. Пускай само и рожает. Мне фигуру жалко. Ну, мен, узби, айол да фигура ем. Я когда келли зитет. А да, сы? А, шкурля да белым йокатып койдым, дейді. Это мы сам белым йокаткенны 8 ил алдым білген мы. Харкыны кешкырын қыдырамыз, археолик кокшап. Пайдасы йок. Насқара кымен? А, қасаланы ингишке белілі ұшақ орыганген сізде, а? Mən həm dilimi toğırlayıbən. Qalaq qalıb. Məgəzində dumalağı temir satarəkən, obruç, gimnast gələni temiri. Hər günü 3 saat aylantırsə, dil çümalı dey bolərəkən. 47 min sümtürərəkən pərəkət. Ab gelib xatınge, şuna ki qızsam, lap layıq. Kək rəs. Qımilləməsini mə deyirsiniz? Yürəvür şunda, səndən bürəv. Bilin, ingiç gələkini, soru yaptı mı? Doğrusu, biz hani erkeylərimiz naşkür, mənə kırp-kırp oturuşubdu. Uçta kız tuksa, hamaya kız basıp gitti ya. Namert, oğul tukmuysan mı? Beşte oğul tuksa, hangi kara, armiya mı bu? Ha bir tek kız tukmuysan mı namert? Ha bunu yığlamaydı mı oğulup kasam? Kız yığlıydı, oğul bana yığlamaydı. Bir ayol tokusta oğul tuku verirdi, tokusta. Onuncisi iki kat, raddomda yatıttı, erkeli bokur yaptı. Buxoroda bilmadimi, Toshkentdachi? Hamma ayollarning ismi bir xil. Eu! Men xotinim otini bilmayman. Bexas esimlashib ketgan. Eu, siz kevuradi o'zi. Menga qara, eu! Agar 10-chisi ham tepadinglar, sizlar endi raddomda sizlar o'tiringlar, qimirlab. Agar 10-chisi ham o'g'il bo'lsa, peshkom ketasan. Bilib qo'y, men mashina boshini chaqirmayman. Axlat mashina ham kelmaydi. Qiz tug'ing, nomard. Uyga o'g'il to'lib ketdi yo. Falakat. Bal qiz tug'asa, bechora ayol kechasini xudoga yig'labdi. Ey xudojon, yig'lama bolam. Ey xudojon. Voy yig'lama, ovqatini bering shuni. Ey xudojon. Shu alkashchi ham etgani bo'lsin. Shuni qiz bola qolsin xudojon. Xudoy taolo ham alkashchiga fikrmaydi. Yana o'g'il beribdi. 10 ta o'g'il erkak har kuni ichib kelarmish. Ayolni jahli chiqib, "Varma, bo'ling. Odamlar tirnoqqa zor, tirnoqqa." 10 ta o'g'il, shunga aroq ichasizmi, ha? Men sizga endi qiz tug'maman, ha ertaga 10 ta kelin olamiz. Ana tug'ib tashlaydi, patillatib hamma qiz bosib ketadi. Men o'g'il bo'lganiga ichayotganim yo'q. Nimaga ichyapsiz? Hozir ko'rasan nimagaligini. O'zing boshlading. Hey bolalar, turlaring, bo'y-bo'yin bilan stroysa. 10 ta o'g'il qator turgan, kichkinasi 5 yosh bo'lgan. Hammasi turibdi, soldatlarga o'xshab. Mana qara. 1 2 3 4 5 6 7 8, mana 9. Bir xil qora, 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 qora o'zimdan zavodskoy zagar 10-chisini qarab palakat sap sariq. Savol, mana shu sarig'i kimniki? Voy adajonisi xudodan qo'rqing. O'zingizni bolangizdan tanasizmi? Tanmayman. Nimaga 10-tasi qora, bittasi sariq? Men qayerdan bilaman adas xudoni bergani? To'g'risini ayt bevafo. Nimaga 10-tasi qora, 9-tasi qora, bittasi sariq? Sarig'i kimniki? O'zingizniki. Nimaga sariq? Aytingmi? Kamro ichish kerak, pishin ichni yotgan. Bog'doy rangi yuqqa adasi. Ha, qo'shnimiz Ivan har kuni qizil vino ichadi. Bolalari qizil emas u. To'g'risini ayt, sarig'i kimniki? O'zingizniki. Ishonmayman, qasam ich. Ayol bechora osmonga qarab qasam ichibdi. Qasam ichaman, mana shu sarig'i sizniki. Bo'ldimi? Bo'ldi. Bir og'iz gap ekan, yarashib ketishibdi. 65 yil birga yashashibdi. O'lim haq. Otaxon 95 ga chiqqan. Kim chiqyapti hozir 95 ga? Oxirgi nafas. Kampir! Men hozir o'laman, kampir! Kampir 80 larda baqvat, juvarma, erkak kishi bitta gapirsa-da. 3 kundan bir o'laman, o'laman, jonga tegdi. O'ladigan odam o'ladi qo'yadi. Gorkoga 7 marta joy zakaz qildik. Qanday odamlar ko'milib ketdi biz bo'lib turik. Masxara qilma. Ketolmayapman, yuragim notinch. To'g'risini ayt, o'sha sarig'i kimniki? Ey, o'lsin sarig'ingizni o'ziga tutib olalik bo'ldi, juvarmang. Hali ham esizdan, bemalol o'lavering, o'zingizniki. Oxirgi marta qasam ich. Ey, o'lsin, qasam ham choyga o'xshab har kuni ichilavermang.
Cüvermeyi, tutukşu bop kaldım ben. 60 yıldan beri kasam içim. Ahır kimette kasam içim ben. Ölsezem, ölmezezem. Kasam içim ben, sarığı sızıke. Ne çal? Yine o dünyada bana kula yürümeyin. Şunu dize yapın mı? Sarığı sızıke. Ha. Ha, fakat sarığı sızıke. Sağ ol eyle, sarık oladı mı, kara oladı mı, kızıl oladı mı? Hemesi özümüzü ki, Uzbekistanlı balları. Biz bir cöge barıp basak, neş pülü pülüyüm bar demeydi Uzbek. Birinci sorulu, ballardan neşte böldü. Uşan için şu güzel balları bizge, tuğu beretken ayollarımızge, bir de karsayın ayameyler, karsınletip koyuylar. Sağ ol üstün Buhara'nı güzel ayolları. Buhara'ya cüde yaş göre ben kilişi. Ben Buhara'da, Samarkand'da cüde irkelep çakırışadım. Toshkentda, Andijonda, Farg'onada ham yo'q. Obad, obad! Qalaysan, obad! 3 yashar bola ham, obad! Samarqand bilan Buxoroga kelsam, obitcha. Obitcha. Shimon og'zmi, obitcha? Zaraton, qani zaraton? Bilaman-da Buxoroga kelganimni. Tajoniylar sog' bo'lsin. Bugun sizlar bilan diydor ko'rishayotganimizdan benihoya xursandmiz. Men Şu Rüstem Cavukyan'ımızı bırakız teklifi ge yoğdumadım çünkü sanat ağlamıda yıldız buluş asan işemez. Yıldızlı gemce maza yemez, bu azap. Azap, sizi hemen taniydi, hemen kolu bulan kurslardı, koça gemci kalmıyorsunuz, bir maşineye haydalmıyorsunuz. Apteke girsem, o bu teka, apteke de ne makla yapsınız? Ya kesel ben. Ya artistlerim kesel buladım. Ya olup kalışıyor mu, kokuda saklasın. Biz hem tri canımız. Stalovida ovqatingiz, voy, obit ovqat yeyapti, voy, ovqat yer ekan obit. Ha, yeydi obit, ovqat ham yeydi. Boshqa joyga ham kirib chiqadi kerak bo'lsa, tirik jon u ham. Odamlar hamma narsa qiziq, ovqat yeysiz ham tomosha qiladi. Bir joyga kirsangiz, ketingizdan boradi. Qanday qaraqa, nima bo'lar ekan? Shunaqa, o'sha uchun qiyin. U o'zimiz orzu qilganmiz, yulduz bo'lishni, endi o'zimiz azobini chekyapmiz. Shu yigit ham Arzu kıptı, abdaki menem şu sanat osmanıge yalt tetip çıkmakçımen, bir yıldız bulmakçımen, dip niyet, arzuge ayıp yok. Generalliğini arzu kıbagen saldat saldat emez. Elbette, men ahri payette bir hazır, bir residen hapemen. Samarkand'da bar, mene Mardan bar, Mevlana mesela, Samarkand'ın en zor koşukçular, başka başka sanatkarlar bar. Mesela Navoiy'den bar, hani ki Salih'i diken bir ülkemiz, Surxondaryodan bor, Sayyora Qoziyeva bor, Surxon guruhi bor, Mahmud Namozov bor. Nimaga Buxorodan hech kim chiqmayapti? To'xtab qoldinglar вообще. Shu yigit shunchalik qo'shiqlar bilan xalqi diliga tiliga tushib, Buxoro xalqiga yoqibdi. Men juda ham niyat qilaman, Xudo xolasa shu kamiz nafaqat Buxoroda, butun O'zbekistonda tanilsin. Butun O'zbekistonga nomi chiqsin. O'sha katta-katta konsertlarda Samarqanddan Mardon chiqsa, Toshkentdan G'ulomjon yoki Andijondan Ozod chiqsa, Buxoro degan joyda Rustamjon chiqsin shu ukamiz, baraka topsin. Bu yigit uchun bugun bayram, men uchun ham bayram. Endi men bu sahnaga chiqaverib, katta xolamizning uyidagi bo'lib qolgan kirib chiqaveramiz. Endi bu yigit hayajonlanyapti. Birinchi haligi o'zini konserti, shuning uchun albatta birinchi konsertda o'zimiz ham rosa qaltiraganmiz. Shuning uchun san'atkorni shu olqishlar bilan ushlab tursanglar, yordam berib tursanglar, bu yigitga dalda bo'ladi. Bugun ota-onasi shu yerda, otalari buyuk hofiz bo'lganlar, onalari ajoyib jurnalist bo'lganlar. Umuman, bugun bu oila uchun bayram, xususan Buxoro uchun ham. Men yana xursandman, zol to'lib turgani uchun. Mana balkon to'la odam, pasam to'la. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Tepadagilar Tepada o'tirish yaxshi baribir. Faqat ehtiyot bo'linglar, pastda ham odamlar bor, tushib ketmanglar pastga. Tepadan bilmadim qanday ko'rinyapman, yaxshi ko'rinyapmanmi o'zi? Ha, ko'ryapsizlar, yaxshi. Bir xilda telefonga ham suratga olishyapti, ko'ryapman. Shu telefon chiqdi, balo chiqdi palakatda. Hamma artistlarning rasmi bor telefonda. Mani ham rasmim chiqib ketibdi. Yalang'och. Ya jaxursam bo'lmaylar qilib yalang'och emas. Sportivniy formada. Eng dahshati kalla meniki, qomat Shvarsenegerlik. Shunday qilib turibman. Ko'rsanglar endi haligi Shvarsenegerni bilasizlar-ku. Qaysidir kompyuterchi erinmasdan kompyuterda shuni ijod qilibdi. Besh baho dedim. Uni kelinizga ko'rsatsam dumalab tushdi. Kelinizs 2 sinf o'qiganda bor yo'q. Keyin hayda borishgan maktabdan. Meni maktabimga kelgan. Uy dedi. Shunaqami deysiz? Aytdim-ha.
Sanki uylanmasını aldın şuna kaydım. Çünkü ben buna şaptalıka kovup kaldık. Zaman şuna kadar uzgarıp gitti. Ben çetildi kubbulemen, yakında İsrail'de buldum. İsrail'den sizlerce salaba etişim mümkün. Uzumuzu Buhari Yahudi ile mezak yürüşüptü İsrail'de. Hemmesi uşattı. Bitti batinke maylagen adam, o yerde tilleme gezi açıp attı. Hayat, karayı uzgarıp gitken. Taşkin'e gitsem, Taşkin 20 gün 10 gün bulmasam uzgarıp kalırdı. Raddum yanında ot yapman, raddum, doğru kola. 12 de limuzin sanatım, 12 de limuzin de bilesler mi? Uzun maşine, kore, paleket. Amerika'da onda oluyu taşıydı. Bir hazır, oluyu taşıp maşine büzülgenden ki bize göz atı. Biz onda kelinci olan avuyoruz. Uzun oluyu taşıydıken maşine o paleket. Kop, kore, burkunu maşine, tavut ki okşuydu. Ben ettim, raddum idi bu yer. Ama zaks kona bu kaldı mı desem? Yanımdaki şehrim cinnimizsiz aptaki. Ha, raddumda hazır çakalaklarını limuzinde hap çıkışı yaptı. Sıra diyeyim şuna kama? Buhar adayım limuzinde hap çıkadı mı? Ana ha diş yapsın siz hap çıkmayapsın da fakat. Haa dövattı lan. Benimce sizi eşi arabada çıkan bu siz geri. Haa idi vardı. Yoydu galatı de en kızığı limuzin 17 metreli maşine. Bitti limuzinge bitti çakalağı sıkarken. A çakalağı Mirza Çöllü konu diye yap. Limuzinci gittim. Ake yakışlap ***'ı sıkart dedim. Taşap çıkayım uyum uyum. Savap bulat. Sen cinnimizsiz. Bu sizge ekspres aptobüs mü? 20'de 50'de çakalağını tarkatıp çıkarıyken. Ha bu limuzin. Bitti limuzinge, bitti çakalak. E çakalak kayırdan biledi. Limuzinde çıktı mı? Eşi arabada çıktı mı? Onge parkını mıydı? Şahsen bana isim de yok. Onamı geplerge karagen de tramvayda ap gitken ekenle bana. Mettim ona esleyin. Uşende tramvayda tıkılınç bakan dedim. Ne geldiyle? Bana sıkıp koyuşken ona can. Uşan şu ismi koyken ben küçükken bu koyken ben bir çere. Turs zamanını karayın. Dünya uzgarıp gitti hayatımız. Çakalaklarını yanıge Taşkent'e moda buldu. İlahim Buhara'ya kimesin? Uyam rastgut. Çakalaklarını yanıge sotu bir telefon koyup bu iş yaptı. Mehmet Bey cindir almasını çakalak telefonda gepleşişi bilmiydi desem. Aptaki uziz sakamazsız. Çakalak gepleşişi bilmiydi. Lekin hazır ki çakalaklar yığılamı yaptı. Ne makhle yaptı? Karnı açsa anasıga SMS yazadı. Çakala ona sizi isimiz yazarmış. İtibarı telefon çıktı, bala çıktı. Taşkent'de 3'te 4'te kampanya. Moskova'na MTS diken kampanyası Uzbekistan'a kev aldı. Bilayim diken kampanya kev aldı. Ben soradım, ribet ettim, çoğu vasıtam. Diyelik mi Allah Moskova'da? Preparedness çok Taşkent. Зачем? Ты знаешь, обид, мы так хорошо здесь зарабатываем. Ваши узбечки нам так помогают, ты-то? Naşı Uzbek, biz ona Uzbek ayolları ulege pul top bir etkenmiş. Kalk! Dersem televizörde koyuverdi, dümelep düştüm. Rus ayolını bilesler mi telefonda karakı gebrecedi? Allah başlar! Buldu, gebleşi buldu. Telefon, aparat, pul yazışki ulgür müydü? Biz ona Uzbek ayollarımız karakı gebrecedi, korken misiniz? Ayollar, Uzi'yle çetten korkarken sizler de. Yani ben Buhara açı ayıta mıyım ben uzun muhatırım bana. Allah, selamu aleyküm, yahsım sıla, sağol ola yahsım. Çerçemi yürüp sıla mı, uylatınç mı? Kaynatıyız, kaynanıyız, kaynısıyınız yahşım. Karenge, kışı yarımı da keli yapmış, hali yap, karı yok, yanı yok. Kaçan yok hareket, likin gazla pasayıp gitti. Uzun iletinç mi sıla, kocayınız yahşım. Küçükine oğlu zik, genç kızını, törtüncü balasını, yan koşun sarı kes alıp kalı, tüzelip kaldı mı? Anı çocuğa grip sıla gekemedi mi? Allah! İşte yap sıla mı uzun? Allah! Sana barham mı mümkün mü? Ne tuda papar? İyi ula. Bilesem bazı ne iş pulu yazdı? Telefon. Ancı pulu yazıp koydu. O kel, tuydan kesem keliniz telefonda geplaşı oturup da kızıl telefon kokarıp tutun çık yaptı. O geplaşı yatıp. Cahalım çıktı. Koy turup gelince oyga. Takka koydu. Yakşı avukatka gereken avukat var mı? İlk hatını yaraştırıp koyardı da. Burası da yaraş vardı gibi ettim. Çünkü uzağa gepleştiğin telefonda ya. Kim bilen gepleştiğin sen. Şuna kaçsız da adamı şaşırıp koyas. Şimdi atını sonra mahçiydi. 40 minut gepleşip hala atını bilmez eken. Ya ben sileni yamandı mahçımız mı? Ayolle sile zor sile. Sileye gep yok. Ben hala sileni Allah'a da mahçıymen. Kirliniz ben gelme dedi. Dadası. Hı. Er hatım bu genemizde 20 yıl boptu. 20 yıl yaşam bana şu ayol bana da. 20 yıl boptu dedes, şunun için bir de koy soyup kan çıkar varayım, dedi.
Aytdim, qo'ydi nima gunoh? Men senga uylangan bo'lsam ayib qo'ydami? Qo'yni nimaga so'yamiz? Ammangni so'yish kerak. O'sha olib chiqqan sari uchrashuvga svolich. Tep bormayman o'sha kuni, ha? Suvni bo'yida ko'rishuvdik. Endi 20 yil yashab qo'yinman ey. Ya, mayli, Xudoga shukr, endi uylandik, bola chaqalaymiz. Men aytamanki, umuman bizni o'zbekdagi dunyoni hech qaysi yerda yashashmaydi-da. Men hozir boshlovchimiz ham aytdilar, bir oyog'im Moskvada. Krivoye zerkala degan ko'rsatuvda chiqib turaman. U yerda ham tirichiligim bor. Ertaga 18-chi kuni yangisini ko'rsatadi. Vaqtingiz bo'lsa ko'ringlar. Gap unda emas. O'sha 10 yildan beri Moskvaga qatnayman. Ilgari Moskvaga borsam, o'zbekni qidirardim. Bitta to'plilikni ko'rsa, akam yaq keling. 2 oydan beri o'rcha gapirib charchadim. O'zbekcha gaplashaylik, yuring restoranga kiraylik. Restoranga olib kirib, tekinga ovqatlantirib o'tirardim birgalikda. O'zbekcha gaplashib mazza qilardim. Hozir Xudoning qudrati Moskvaga borsiz, o'ris qidirasiz. Qani o'zbek, hamma magazinga kiring, sotayotgan ham o'zbek, ovotgan ham o'zbek, ko'chada yukka olib kirib berayotgan ham o'zbek. Metroga tushdim, metroda o'zbek, hammasi o'zbek. Hatto metroni, poyezdini haydayotgan mashinist ham o'zbek. Poyezdni haydab ketib, "Obat!" deb pet o'tib ketdi. Shu tezlikni mani qanday tanidi va? Shu gap shetda qolsin-u, mani nazarimda Rossiyaning prezidenti Medvedev ham o'zbek bo'lsa kerak. Sizlar kulasizlar-yu, qosh ko'zlari o'zbekka o'xshaydi bu bir. Men surishtirdim, urush paytida ota-onasini Toshkent oblastiga evakuatsiya qilish kerak ekan. Ota-onasi urus bo'lsa ham, qo'shni o'zbek. Yaqin ma'lum. O'zbekda bir gap bor, bitta bolaga 7 ta qo'shni ota-ona deydi. Endi Rossiyaning poytaxti Moskva, Moskva shahrining hokimi bor, Lushkov degan odam. U bizga kuyov. Bexasir xotini O'zbekistondan, uli agar, o'zi rus, Ohangarondan xotini, Lushkov xotini. Endi Rossiyaning poytaxti Moskva, katta shahar. Men o'zbek erkaklar bilan rus erkaklarning farqini aytaymiman. Mana o'zimiz Buxorolik erkaklar ham, bular bo'sh qolsa nima qiladi? Qayoqqa boradi? Cho'xona. Osh, maishat. Ketdik dedi, o'tiramiz, mazza qilamiz. Ey, ulfati chor anda mazza bor deb o'tirib osh yeyuribdi. Endi rus erkaklari bo'sh qolsa nima qiladi? Baliq tutadi, ribalka. Shu baliq tutsa mazza qiladi. Shu kayf shunda. Xotindan qochib, yarimta butilka aroq bilan o'tirib olib, shuni maydalab baliq tutib o'tiradi. Kim san Moskvaning hokimi? G'irt o'zbekchasiga gapirganda pulli sassig'iga chidolmaydigan odam Lushkov baliq tutib o'tirsa, lob ketib tilla baliq chiqibdi. Aytaman, boylarga hamma narsa yarashadi-ya. Baliq tutsa tillasi chiqadi. Kambag'al 1 yil o'tursin, tapchiqqa ham bilinmaydi. Tilla baliq chiqqa solib tilga kirib ketibdi. Hani rus ertaklarida tilla baliq gapiradi. O, chelovek, ya volshebnaya ryba. Ты меня поймал. Если ты меня обратно отпустишь в воду, я исполню 3 твоих желания. Яни, эй, одамзот, мен сихрли балыкман. Хохлаган 3 тилагыңны бажараман. 3 калдырсаң болды. Гапыр. Мисал Лушка айтты: "Рыба, у меня всё есть. Мне ничего не надо. У меня одно же единственное желание. Давай, загадывай желание". Салушков, Москваны хакимы. Слушай, рыба, я очень хочу, чтоб ты всех узбеков отправила обратно в Узбекистан. Их в Москве слишком много. Москва – столица России, а не филиал Ташкента. Если отправишь, останешься живой, я тебя брошу в воду. Дюса, тилла балу, кызыл, тилла балу, ранги окарып. Я это желание исполнить не смогу. Бутылагини бажаролмайман. Лушков хайрон. Почему? Дюса, тилла балу. Потому что сама из Сырдарьи дырмыш. Сыла куля сыла ю, хама яды узбей бар хазыр. Антарктидага боринг. Shimoliy qutbga o'sha yerda ham 2 ta o'zbek oq ayollar bilan nos chekib o'tiribdi. Amerikaga boramiz biz san'atkorlar. Nimaga? Amerika Toshkentdan samolyotga o'tirasiz, 18 soat uchasiz osmonda. O'l jinni deydigan odam yo'q. Nimaga boramiz? O'zimizni toshkentliklar, samarqandliklar, buxoroliklar Amerikaga borib, joylashib, o'rnashib, Amerikaning pasportini olib, o'sha yerda to'y qilyapti.
Bir-biriga qiz olib qiz beryapti, artistni Toshkentdan chaqiryapti. Men yaqinda borib keldim Amerikaga. Salom sizlarga New Yorkdan. Shu yarim Buxoro o'sha yerda yuribdi. Samarqand bilan to'g'risi. Endi birinchi borishim emas, bu 8-chi, 10-chi marta borishim. Har gal borsam soqov bo'lib yurardim. Til bilmayman deb, til bilmagan odamga qiyin. Ko'chaga chiqib bir o'zingiz yura olmaysiz, gaplasha olmaysiz kim bilan, soqovga o'xshaysiz. Shu gal men aytdim, til o'rganib boraman. O'rgandim. 500 ming so'mga repetitor yolladim. Kallam qursin, maktabda o'qish kerak edi ingliz tilini. 500 ming uval bo'ldi. Ya o'rgan, pul ketgandan keyin yaxshi o'rganar ekansiz. Suv qilib ichib oldim ingliz tilini. New York degan shaharga bordim, magazinga kirib, inglizcha gapiryapman. Excuse me sir, sorry please, I am his guest. My country is Uzbekistan. I live in Tashkent. My name is Obid Aslanov. I am his actor. You see Uzbekistan. Desam magazinchi, o'zbekcha gapiring, optaka. Dedi. Men nimaga 500 mingga til o'rgandim? Shuncha pul xarajat qilib o'zbek u. Qayerdan salsam Samarqanddanmiz oka. Mana bu restoran bizniki kiring dedi. Restoranga kirib dumalab tushdim. Millatchilik bo'lmasin, o'shalar ham odam u juda xunukda. Ayollarga ko'rsangizchi, bir hafta o'zingizga kelmaysiz. Mani xotinim ularni xotinlarining oldida krasavitsa. Uli agar o'z xotinimga qarasam uchga uxlamayman. Yo, sizlar oppoqsizlar-da, chiroylisizlar. Endi Amerikani ayollarni xudo yaratgani shu kuydirib yuborganmi deyman, xudo kechirsin. Pishib ketganda ko'proq. Pechkada shunaqa qoraki ko'mir uni oldi oq. Restoranga kirsam, semiz, semiz amerikaliklar lag'mon yeb o'tiribdi. U yeyishni ham bilmaydi, lag'monni o'sha olgan, lag'monni topsa og'iz ketib qolyapti. Qayerga solishni bilmaydi bechoralar. Yeyapti, o'zbek boshiga urib o'rgatyapti. Davay, davay, ko'shing, davay. Yeb. Semiz, semiz negr xotinlar puflab-puflab somsa yeyapti. Qarang dunyoni, ular Amerikada lag'mon bilan somsa yeyapti. Biz Buxoroda pizza bilan hotdog yeyapmiz. Dunyo jiddiy bo'lib qopti. Lekin Xudoga shukr qilaman ayollar. Bugun rostdan ham faqat sizlarni maqtayman. Bexazil. Mani ayollar yaxshi ko'radi. Chiroylimanda, simpatichni yigitman. Yo'q, dahshat shundaki, men aytaman, yaxshi ham deyman. O'zbekistonda tug'ilganman. Yaxshi ham ota-onam o'zbek, xotinim Xudoga shukr o'zbek, oppoqqina. Yaxshi-da, yo'q-da maqtab qo'y. Agar Amerikada tug'ilganimda shu go'damga hech kim menga normalniy xotinni qizni bermasdi. Bersa bitta ham o'sha qoravoyni berardi. O'lsin shu ham erkakman bilan aloqasin deb. U qoravoyni Toshkentga olib kelsangiz, endi Buxoroda bilmadim, bizni Toshkentda qish kelishi bilan svet o'chaveradi, o'chaveradi, o'chaveradi. Kechqurun 7 da o'chsa, ertalab 9 gacha svet yo'q. Qop qorong'u uyda ertalabgacha qora xotinni qidirib o'lib ketasiz. Uni topib bo'lmaydi, ko'zini yumsachi ko'mirdan farqi yo'q. Uni qitiqlash kerak. Desa tishidan og'zi qayerdaligini topib olish mumkin. O'shanda ham faqat og'zini topasiz. To'g'risi, bizning ayollarimiz baraka topish. Shu men aytaman, qanaqa biz o'zbeklar o'sha yerda yashayapti? Yashaydigan mamlakat emas, falakat davlat. Amerikada men behazil aytayapman. Xotiningizni so'ksangiz, o'zingizni xotiningizni, siz erkaksiz, ersiz, so'ksangiz, davlat olib borib qamar ekan. Jinnimi bula? O'zini xotinini so'kmasa kim? Qo'shinni xotinini so'kadim. So'kmasdan yasha bo'ladim. Mana ayollar, kimni eri vaqtcha so'kmagan, qo'lini ko'tarsin, hozir hammani oldida 100 dollar berib yuboraman. Bermagan ham nomat, qani qo'l, ana ko'tardilar. Rostdan so'kmaganmilar? Vaqtcha, necha yil yashadingiz shu bugungacha? 5 yil? 10 yil? 10 yildan beri so'kmaganmilar? Rostdanmi? Erga tegganmisiz o'zi? Voy. Buxoroda so'kmaydigan erkak bormi? Erkak emas ekan eringizni. Qanaq qilib so'kmaydi voy? Men Obid Ason bo'lsam ham, men endi mikrofonda so'kmayman-ku, uyda javoblayman. Ertalab turib, yuz yumasdan xotinni qarindoshlarini bir eslaymiz-da. Keyin hayot boshlanadi. 2 kun so'kmasangiz, xotin xafa. Ha, dadasi kasalmisiz? Nega meni so'kmayapsiz? Urushib qoldikmi deb qo'yadi. Dahshat. Yaqinda Toshkentda bir to'yga bordim. Kelin kuyov devor qo'shni ekan. Shunaqa to'yi ko'rganmisizlar Buxoroda? Yon qo'shnisini qizini yaxshi ko'rib qopti durrak. Halatida men aytdim, ko'chib ketgan u hovlidan. Yo'q,
nimaga aka dedi, bo'lmaydi-da. Ha, uka, erkaksan. Ha, bir oy, ikki oy, uch oy, bir yildan keyin ichib kelasan. Erkakchilikmi? Nay. Desa, qayrana yugurib chiqadimi, kuyov bola, mani chaqirdingmi, baba? Deb orqasida eshitib o'tiradi-ku. G'alat bo'lmaydi bu Amerikasi, o'zimizni O'zbekistondan qo'ymasin. To'g'risi, endi ular o'lguday maqtanchiq bu amerikaliklar, shu maqtanishni yaxshi ko'radi. Amerikani kelini maqtanyapti, endi ularchi eridan qo'rqmaydi palakatlar. Vobshe sansirab gaplashadi. Man Nyu-York degan shaharda turaman, Manhattan degan qimmat rayonda turaman. Bir oy bo'ldi turmushga chiqqanimga. To'yning ertasiga xo'jayinimga aytdim, "Jon, man uy ishlarini qilmayman. Man senga xotin bo'lib keldim, cho'ri emas. Ovqatni faqat restoranda yeymiz, uyda kofe ichamiz. Kofe chashkalarini sen yuvasan. Men emas." Ana shu gapdan keyin erim Jonni 4 kun ko'rmadim. Xafa bo'ldi deb o'yladim, "Yo'q. 5-chi kun uyimizga qop-qora negr ayolni yetaklab keldi. Hozir uydagi hamma ishlarni o'sha negr ayol qilyapti. Men qo'limni sovuq sug'urmayapman. Mana, mana." Bu Amerikani kelini. Ikkinchi bo'lib Yapon kelini chiqibdi. Shu yerda bir narsani so'rab oling, sizlarni televizor ham faqat Karis bilan Yaponni ko'rsatadimi yo Toshkentni ko'rsatadimi? O'lsin, boshqa narsa yo'qmi? Ertalabdan boshladi Karislarni ko'rib. Bizni Toshkentda hammani ko'zi mana qo'yib qoldi. Karisga qaraversangiz yuqar ekan. Biz uyda karischa gaplashamiz. Men kelinizga aytaman, "Hey, choy quy" deyman. U bo'sh pelani qaytaradi. "O'zing quy, ich" deydi. Yo, shularni hamchi kimdir xotin qiyiribdi. Yaponlarning yurishini ko'rganmisizlar? Hani Oshin degan kinosi bor, palakat. Yurishmash. Bu opamni yugurganlari bu. Chunki uylansangiz o'lib ketasiz-da Buxoroda choy ichmasdan. Tasavvur qiling, xotiningiz Oshin. "Oshin, choy." Choyni oldi chiqib ketdi. Toshkentda hovli 6 sotuv, Buxoroda bilaman 1 gektar. Oshxona bilan tualet ushadi. Yangi yil arafasida dekabrda chiqib ketsa choy kelasi yil mustaqillik bayramlariga keladi, xudo xolos. Bu tezlikda qachon borib keladi? Tualetga kelsa boshqa qaytib kelmaydi. Xuddi shunaqa Yapon kelini maqtaryapti. Ular ham boydi, kun chiqar mamlakat. "Man Tokio degan shaharda turaman. Bir oy bo'ldi turmushga chiqqanimga. To'yning ertasiga xo'jayinimga aytdim, "Hokushiro-san, endi katta xolayni ko'rasan. Man uy ishlarini qilmayman. Man senga xotin bo'lib keldim, cho'ri emas. Ovqatni restoranda yeymiz, kofeni uyda ichamiz, chashkalarni o'zing yuvasan." Shu gapdan keyin xo'jayinim Hokushiro-sanni 17 kun ko'rmadim. Xafa bo'ldi deb o'yladim. "Yo'q. 18-chi kuni robot yasab olib keldi. Hozir uydagi hamma ishlarni o'sha robot mashina bajaradi. Man qo'limni sovuq sug'urmayapman." Ketidan o'zbek kelinga so'z berishibdi. Endi mayli Buxorolik bo'lmasin, bu kelin Toshkentlik bo'laqasin. Yana kelin poshchalari ko'yniga tegmasin, bizni masxara qilyapti. Obichadi. Men baribir Buxoroda bo'lasizlarmi, Toshkentda bo'lasizlarmi? Bitta zo'r tarafili bor ayollar, o'zingizlar bilasizlarmi yo'qmi? Dunyoning hech qaysi millatida ayolida yo'q san'at sizlarda bor. Bu qarg'ish san'at. Buxorolik ayollar ham qarg'isa kerak-a? Endi sizlar tojikcha qilib qarg'isanglar kerak, men uni o'rganishim kerak. Uning uchun uylanishim kerak. Buxorodan. O'rganish uchun uylanish kerak-da, boshqa iloji yo'q. Men o'zimni xotinim mana shunda qarg'iydi, voy. 40 minut qarg'iydi nafas olasidan. Ko'karib ketadi bechara. Onasidan o'rgangan qaynanam O'zbekiston xalq qarg'ovchisi. Mana Kirovoz yerligiga borsam, o'rislar aytadi: "Abid, вот наши женщины ругаются. Вася, пошёл ты на!" Ke aytadi qayoqqa ketishi. "А ваши женщины тоже ругаются?" Айтаман, "Да, наши узбечки тоже ругаются, но они красиво ругаются." "Как ты это? Это как стихотворение, как Алишер Наваи, Умар Хайям, Рубаи. Покажи, деді." "Сейчас покажу", дедім. Хотынымдан ятлып алғанмын. Бір башладым. "Ағзыңдан литр-литр қанын кесін, алкаш пианиста. Бетіңді асын қырылып ел болғын пес жуармай. Илайым бойынлы хатты жүрсін. Киімлеріңі қазуылаға бітті-бітті асып көркеулеге пұл беріп. Етті білін тоққызы бітті қырып, кирілеріңді базарларыңге барып. Егілмә білін қырыққы қошу барып. Ел ашыңда юртке аш беріп. Кетіден мауылыт отқызып, Азатбек Назарбеков шақырып, башқатта ерге теймесем." Стоп, стоп. "Абид, ты сам понял сейчас, что сказал?"
Конечно, понял. Переведи. Нет, дедом. Почему, дед? У тебя инфаркт будет. Я одно слово переведу. Аузиндан литр-литр коненькисын. Чтоб у тебя изо рта кровь шла литрами. Нифига себе. А у меня же всего пол-литра крови, дед, вечер. Xullas, o'zbek ayoliga so'z berishgan ekan, shunda chiqibdi o'zbek kelini. Yapon eshitdinglar, Amerikani eshitdinglar, Toshkentga kel. Erkak zoti qirilib yo'q bo'lsin, pesla. Nima deganingiz? Sen ham o'shira vazini alkash. Men Toshkent degan shaharda turaman. Bir oy bo'ldi turmushga chiqqanimga aytib qo'ymoqchiman amerikalik kelinga. Ey, qoravoy, maqtanma. Yaponka, piska ko'z, siz ham maqtanmang. Hozir dunyoda hamma yo bir xil. O'zbekiston ham mustaqil, Xudoga shukr. Bir oy bo'ldi turmushga chiqqanimga, Toshkent degan shaharda turaman. Erim svarshik, pes. Iloyim to'kir o'lib ketgan. Bir oy bo'ldi turmushga chiqqanimga, men ham to'yini ertasiga xo'jayinimga aytdim, Norqo'z aka, men uy ishlarini qilmayman. Men sizga xotin bo'lib keldim, cho'ri emas. Ovqatni restoranda yeymiz, kofega pulimiz yo'q. Ko'k choy ichamiz, telalarni o'z yuvib qo'yasiz. Dedim, voy buncha baqirasiz, keyin nima bo'ldi? Nima bo'lardi? Uy ishlarini qilmayman deganimdan keyin erim Norqo'z akani 9 kun ko'rmadim. Keyincha? Ayo, keyin 10-chi kundan boshlab chap ko'zim sal-sal ko'ra boshladi.� Bu hazil, hazil. Hozir qarang, kim kulyapti, kim kulmayapti. Kelinlar qarg'a o'tirishibdi. Ovozing o'chsin, pakana. Erkaklar bizga urushni o'rgatgan. Qaynanalar masa qilyapti. Yashay, obidjon, yashay. Yonida kelin o'tirgan bo'lsa, bechora qaynanalar mana bu kuladi. Anam bo'pti, obbo'pti. Obidjon, baraka toping, umringiz uzoq bo'lsin. Biz ham rosa yeganmiz kaltangni. O'lganimiz yo'q. Yesin kelinlar yani. Hozir kelinlar kalta yemaydi. Uradigan erkak ham yo'q. Bittasi menmi? 1.5 metr. Gap shu yerda qolsin, xotinimdan qo'rqaman. Dev deydi, shkapga o'xshaydi. O'ldirib qo'yadimi? Behazil. Yaqinda bir kayib 50 gram ichib olib baqiribman. Ey! Uyda xo'jayin kim? Desam shkapday bo'lib tepamga kelib, "Men xo'jayin." Nima edi? Yo, o'zim shuna bir so'rab qo'ydim-da. Bo'ldi, uxlaymiz, uxlaymiz. Sizdan qo'rqamiz, apasni. Hozir hamma sohada ayollar. Yaqinda televizor qo'yib jinnoq qoldim. Ikkita yosh juvon chiqib nima dedi? Biz mustaqil O'zbekistonimizni himoya qilamiz. Kerak bo'lsa armiyaga boramiz. Bormanglar ayollar armiyaga. Bo'lmaydi-da. Yo, bo'lmaydi-da. O'ylab qarang, soldat erkaklar biladi. Mana shu armiyada Ravlyas, Tverna. Saflan, Roslan, kallani mana shunday qilganda soldat o'zidan 4-chi soldatni ko'kragini ko'rish kerak. Ana endi savol, ayol kishi nimani ko'radi? U o'zini ko'kragidan naraq qotmaydi? Bo'lmaydi-da. Xudo ko'rsmasin, urush boshlanib qolsa-da, erkaklar bormasin-da urushga, ayollar borsin. Bo'jida xon urush boshlandi. Rostanmi? Voy, men parxir maxirga ketib o'tdim. Chochim bo'yatishim kerak. Siz borib urushib turing, men ketingizdan yetib olaman. Nima olib boryapsiz o'z yeyishga? Somsa? Men palov olib boraman. Dushman bilan chaqchaqlashib bir qarg'ib kelamiz. Urush mana qanaqa holat. Qaytishni o'ylamang. Akangiz mashinada olib kelib tashlaydi, xudo xolos. Shu ham urush bo'ldi endi. Toshkentda mana shu 10 ta mashina o'tsa, 7-tasini ayollar haydayapti. Sizlarda ham shunaqami? Shunaqami? Sizlarni ham xudo uribdi. Endi ayol kishi, yo, to'g'ri, mashina haydashni bilasizlar, men ishonaman. Ayol kishi mashinani yaxshi haydaydi. Haligi birinchidan ichmaydi ayol kishi. Bu bir. Ikkinchidan qonunga rioya qiladi. Bu ikki. Uchinchidan umuman yaxshi-da ayol kishi. Toza, ozoda, erkak sigaret chekadi, nosvoy chekadi, qamayot tuqlaydi. Ayol kishi nos chekmaydi, xudoga shukr. Endi chata tarafi orqaga qaraydigan oynaga qarab labini bo'yib o'tiradi. Uyammayin, Toshkentda nimaga hamma erkaklar ayollarga mashinasini beryapti desam, militsiya xodimlari shu yerda ham yurishibdi.
ayollardan pul ololmas ekan. Erkak o'ziga o'xshagan, bashara g'ish, maymun. Maymundan sal farqimiz bor-da, shuda nima endi biz go'zal bo'lamiz. Endi erkakdan yaqaling, pul bering dedi. Men o'zimdan qanaqa, voy! Toshkentda, Buxoroda gadoy bormi yo'q? Gadoy? Yo'q. Men ko'rmadim mana 2 kundan beri. Nazarimda hamma gadoylar Toshkentga posilka qilib borgansizlar. Hammasi Buxoroga gapiradi. Obicha, obicha, keldi ana. Ey obicha, puldan ol. Mashinamni yoniga turib, rasmga tushishadi, telefonga. Ol, davay. Ana ichkarida obicha, davay. Bos, bos, davay. Rasmga tushib olib, qizil yorib turibdi. Mashinani uradi. Och, eshikni pul ber, ey. Artistani puling ko'p, och. Och. Qarasam, mashinaning derazasi sinadigan. Qizilga yurib-ordim. Qonunni buzdim. Nariga svetoforga borsam, militsiya mashina qilib turibdi. Qizilga o'tdingiz dedi, bering dedi. Aytib, aka gadoydan qochdim desam, shoham gadoy ham baravar bizga. Bering, bering, bering. Ya akajon, men nima ishni qilmoqchi bo'lsam, to'g'ri qizilga o'tdim. Gadoylar mashinamni derazasini sindiryapti. Bizga farqi yo'q. Farqashingiz, bering, bering akajon, bering. Nech pul desam, 10 ming berasiz qizilga o'tganingizga dedim. Aytdi, voy, 10 mingni gadoyga berganim yaxshi edi. Militsiya ham hazilkash ekan. Bering akajon, ishxona bitta dedi. Gadoylar ham militsiya ekan. Prosta formasi gadoycha. Ular qochirib berar ekan, bular ushar ekan. Ana endi ayol kishi mashinani qana haydaydi. Buni ko'rdim birikta erkaklar xotinini rulga o'tkazyapti. Davay, sen o'tir, davay. Mavetlaringni och, och, siz haqida. Kattaroq och. Men ko'r bo'lganman, och, och, siz haqida. Zato ishtirof olmaydi militsiya. Chiroyli juvon mashina haydab ketyapti. Militsiya xodimi shunday chalsa, shunday ham eshitmagan, ketib yuborgan. Militsiya xodimi ketidan yetib borib, Nexia bilan haligi ayolni chetga surib, Matiz mashinasini oldini to'sib, to'xtatdi. Ayol o'tiribdilar uni bo'yab. Militsiya uylanmagan yigit. Shunday qarab, "Oo. Opajon, opajonmas, singiljon, amakijon. Xo'p, singiljon. Men shunday chaldim, nega to'xtamadingiz? Men shundaylarga to'xtamayman. Menga hamma shunday chaladi. Nima ishingiz bor o'zi? Provez bormi? Bor. Qani? Mana. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo bu prova. O'zingizda qolsin. Men provani qo'lga olishim kerak. Bo'lmaydi. Prova o'zi nimadi? Bilmaysizmi? Bunday to'rburchak narsa, ichida o'zingiz ham borsiz. Qarang bardachoni. Bardachoni nima? Voy. Voy, ta sandiqcha bor, oching. Ichini qarang, bunday kichkina to'rburchak narsa. Ichida o'zingiz ham borsiz. Ayol juda aqlli ekan, qidirib-qidirib kichkinagina oynacha topibdi. Oynacha. Bunday qarsa o'zi ham bor. Militsiyaning gapi to'g'ri chiqdi, shartta beribdi, shumi? Militsioner ham rosa aqlli ekan. 15 minut oynaga qararmish, ayolga qararmish. Oynaga qararmish, ayolga qararmish. 15 minut. Oxir nimadirmish? Ha, opa. Militsiyada ishlayman demaysizmi? Mana ketaverik. Men bu latifani Toshkentda aytmayman, ko'chada yurg'izmay qo'yishadi. Buxoroda aytayapman, ertaga uchib ketaman. To'g'risi, qo'rqaman. Yo, endi dahshat. Menga aytishadi, mana qo'rqmasdan militsiyani gapirasiz, oshpazlarni gapirasiz, nega artistlarni gapirmaysiz? Gapiraman. Mana men artistman. Men Rustamjon Hamidov, bu ham artist. Artistni birov yaxshi ko'radi, men sahnada turganini gapirsa. Lekin qiz berishga kelganda, yo, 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 yo. Artistga beradigan qizim yo'q. Nega? Artistlar xotin bas. Ayollari er bas. Ana kimdir qarsagam chalib qo'yapti. Bo'lmagan gap. Nima qarsak chalasizlar? Bo'lmagan gap. Deb baqirgim keladi. Lekin bu haqiqat. Yo, endi men emas, men oppoman, men hazil. Oppoman, ko'ynagim oq. Masalan, bir xil artistlar shunaqa, masalan, mana Yulduz bormi? Bo'sh qolsa, erga tegib qo'yaveradi. Shunday shunaqa gap chiqadi-da. Oldindan qayoqdan bilasiz? Masalan, shu bola artist bo'ladimi, doktor bo'ladimi, oshpaz bo'ladimi? Bilmaysiz. Ibn Sino hazratlariga, ulug' tabibimiz Ibn Sinoga 6 yashar bolani olib borishibdi. Tabib hazratlari, ayting, shu bolani tarbiyasini qachon boshlaylik desa, Ibn Sino aytdilar, necha yoshga chiqdi bola? 6 yoshga. O, 6 yil kechga qopsiz debdilar, qarang. Demak, bolani tug'ilishi bilan tarbiya boshlash kerak. Endi siz qayoqdan bilasiz? Siz uni doktor qilib tarbiyalasangiz, oshpaz bo'lib qolsa, oshpaz qilib tarbiyalasangiz, go'rkov bo'lib chiqsa, o'xshamay qoladi-yu.
2 yaşar, 3 yaşar balanı ata. İltimas şunu bil bering nima ish qiladi? Katta bo'lsa doktor bo'ladimi? Oshpaz, militsiya, shunga qarab tarbiya qilamiz. Qanaqa kasbda bo'ladi? Bir bering. Polvon juda aqlli ekan. Ushab turinglar balani. Bola to'paronchiroq ekan, qo'l oyog'idan ushab turishibdi. Polvon yerga dastaxon yozib, bir butilka aroq qo'yibdi. Yoniga bir pochka pul qo'yibdi. Uni yoniga bir pochka yangi, ali qimorvozlar o'ynaydigan kartani qo'yibdi. Uni yoniga bir 20 ta yarim yalang'och qizlarning rasmini yoyib tashabdi. Ota-ona hayron, bu nima qilganingiz? Polvon aytibdi, agar bola kelib aroq butilkasini olsa, katta bo'lsa piyonista, alkash bo'ladi. Pulni olsa, biznesmen, bankir bo'ladi. Kartaga yopishsa qimorvoz bo'ladi. Ayollarning rasmini olsa, xotinboz bo'ladi. Qo'yib yuboring bolam. Qo'yib yuborgan ekan, chaqaloq g'alati ekan. Shunday kelib, 3 yashar bola dastaxonni shit deb yig'ibdi. Ota-ona hayron, voy voy voy. Hammasini olib qo'ydi-yu. Kim bo'ladi? Qo'rqmanglar, bu artist bo'ladi degan ekan. Bizi kasbimiz shunaqa. Hamma sohadan azgina-azgina bilishimiz kerak. Men oshpazni gapiraman, militsiyani gapiraman, uchuvchilarni gapiraman. Doktorlardan qo'rqaman. Zalda doktorlar bormi? Bor, ana sizlardan qo'rqaman. Chunki sizlarga farqi yo'q, obita sonmi, qo'ymi? Suyitish urishadi, to'g'ri. Men badanimgacha pichoq tegmagan, behazil. Mashi tegmagan. Yo tegan. 4 yoshligimda esda yo'q o'sha. O'shandagi tegmagan. O'shandagi tegmagan. Endi yo, men qo'rqaman deb appendicit bo'lib qolsam, xudo ko'rsatmasin, ha? Men o'tiribdi hozir zalda xirurg ketdi-yu. Shuni qo'liga tushsam, men esasiga. Bularga farqi yo'q. Obitmi, sigirmi? Skalpelni oladi. Ye, bo'pladi deb obitchi. Ey, narkoz, narkoz. O'zimiz mesli narkoz, g'ish bilan buring. Ana bo'ldi. Uxladi, yomon bo'pladi, dom texnikaga keldi, voy voy, rosa kuldirdi ya. Doktorlarni rosa mazax qildi, rasvoh. Tak, mana buni qirqing, qirqing. Men javob beraman, qirqavering. Qirqing. Bobik, ma. Bugun seni optikaga boqadi, ma. Ana, ya yomon, bir qarish bo'lsa ham ich to'la gapir, bir soat gapirdi. Mana shuni ham qirqing, qirqing, o'lmaydi, kamroq ovqat yeydi, qirqing. Men javob beraman, qirqavering. Bobik, ma. Bo'ldi, boshqa go'sh qolmadi, pashol. Pashol. To'ymaydi ya shu palakata, har kuni go'sh beraman. Yo'qol, ket. Ey o'l, men buni ham kesing. Kesuring bo'pti endi. Bobik to'ymayapti, kesing. Ma Bobik, bo'ldi, bor yo'qol, ovqat qolmadi. Bo'ldi, tikinglar. O'ziga keltiringlar, operatsiya tugadi. Tak, yozinglar, Obid. Tak, appendicit. A, familiyasi, familiyasi nima edi? As. A? Asomov? Aniq Asomovmi? Voy palakat. Asomovmidi? Hayniki to'g'rilab qo'ying, Asomov va qilib qo'ying. Bu albatta hazil, doktorlarimiz sog' bo'lsin. Yaxshi o'tiribsizlar. Konsertimiz chiroyli boshlandi. Men shetdaman. Hali yana kulishamiz. Birpas nafas rostlab olinglar. Bugun Rustamjon Hamidov konserti. Uni yangi qo'shiqlari bor sizlarga atalgan. Bugun juda hayajonda bu yigit. Men ham bir peyla choy ichib, konsertni sizlar bilan birga tomosha qilaman. Bitta qarsayni chalamiz, boshlovchimizni badiiy maydonimizga chaqiramiz. Marhamat.